Sankt-Peterburg davlat din tarixi muzeyi qadimgi davrlardan boshlab diniy qarashlarning yuzaga kelishi, tarixi va rivojlanib borishi haqida to'la tasavvur bera oladigan yirik to'plamlarni o'z ichiga oladi. Qizig'i shundaki, zamonaviy davrda ham aniqrog'i 1930-yillarda muzeyning shakllanishi zamirida qishki saroy zallarida dinga qarshi bo'lgan eksponatlar namoyish etila boshlagan. Oradan 2 yil o'tib, 1932-yilda Qozon soborida muzeyning rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tgan. Rus pravoslav cherkovi qad rostlaganidan so'ng 200-yillarda Pyotr I-ning safdoshi graf Sergey Yagushinskiyga tegishli tarixiy binoda ekspozitsiyalar joylashgan. Ushbu muzeyning tamal toshini qo'yishda Vladimir Bagrastan singari mashhur antropolog olimlar qatnashgan. Shuningdek, Rossiya ilm fanining bir qator yetakchi darg'alari ushbu muzey hayotida hal qiluvchi rol o'ynashgan. Shu tariqa muzey SSSR Fanlar Akademiyasi tarkibidan joy olgan. Muzeyning doimiy ekspozitsiyasi nasroniylik dinining pravoslav va katolik oqimlariga oid eksponatlarni o'z ichiga oladi. Xitoy, Yaponiya, Hindiston singari mamlakatlarga bag'ishlangan zallarda esa eng qadimiy dinlardan biri buddaviylik tarixi haqida muayyan tasavvurlarga ega bo'lish mumkin. Muzeyimiz tashkil topgan 1932-yilda Ermitajdan, Dirben muzeyidan, Lingvistika tarixi muzeyidan, Rus muzeyidan, Moskva markaziy din muzeyidan juda katta miqdordagi tarixiy buyumlar keltirilgan. Bugun muzeydan 200 ming atrofida eksponat o'rin olgan. Ularning eng qadimiysidan eramizdan avvalgi 6-asrga mansub. Sharq dinlari tarixi bo'limi fondida O'zbekiston hududidan keltirilgan bebaho arxeologik eksponatlar saqlanadi. Bu yerda qadimiy tarixi, boy madaniyat, go'zal mahalliy an'analarga guvoh bo'lish mumkin. Chindan ham bizning shahrimiz biroz sovuq, seryog'in Sankt-Peterburgi va serquyosh issiq o'lka O'zbekistonni ana shu teran ma'naviy ildizlar bog'lab turadi. Bu eksponatlarning katta qismi 20-asrning o'rtalarida to'plangan. Qoratepa Budda ma'budining eramizdan avvalgi 4-asrga tegishli arxeologik to'plamlari haqida bizga muzeyning bosh saqlovchisi Valentina Mazurina hikoya qilib berdi. O'tgan asrning 70-yillarida tashkil qilingan ekspeditsiya tarkibida u ushbu ibodatxona shahristonida arxeologik qazilmalar bilan shug'ullangan. Bu topilmalarning ko'pi uning qazilmalaridagi ishtiroki paytida topilgan. Ushbu ibodatxonadan biz mana shu haykal boshini topganmiz. Biz bu boshni Devat boshi deb atadik. Qoratepadan topilgan bebaho osori atiqalardan yana biri g'orlardan topilgan devoriy bitiklardir. Budda ibodatxona markazining g'or qismidan topilgan bu lavhalar buddaviylik timsollari va Buddaning o'zi bilan bog'liq monumental sujetli tasvirlarni o'z ichiga olgan. Haykaltaroshlik namunalari, uy ro'zg'or buyumlari, ko'plab idishlar. Ular qadimgi hind alifbosi va Baktriya yozuvidagi bitiklar bilan sayqallangan. Mana ulardan biri. Shukr bu idish rohib Jivanandaga suv uchun. Некоторые надписи удалось даже прочитать. Вот это сделали наши Ba'zi bitiklarni bizning sharqshunoslar o'qishga ham muvaffaq bo'lishdi. Vladimir Aronovich Lifshits masalan Baktriya yozuvini o'qiy olgan. Moskvalik Viktoriya Vitogradova Brahmi Kharotki yozuvini o'qidi. Kichkina idishdagi bitiklar ham uning tarixini, o'ziga xosligini, vazifalarini o'zida aks ettiradi. Muzeyning Islom dini fondi 2000 eksponatga ega. Ular orasida Qur'on nusxalari, xalq amaliy san'ati namunalari, fotosuratlar va o'z faoliyatini Islom madaniyatiga bag'ishlagan rus rassomlarining tasviriy san'at asarlarini ko'rish mumkin.
Ислам билан боғлиқ материалларнинг асосий қисми 1947-йилда келиб тушган. Шу билан бирга узоқ вақт давомида исламга бағишланган экспозиция, алоҳида бўлимлар фаолият кўрсатиб келмоқда. Rossiyada musulmon obidalariga hamisha juda katta hurmat bilan qarab kelishgan. Bunga aloqador ilk manbalar ro'yxati 1779-yillarga oid bo'lib, Rossiya imperatorining kutubxonachisi Iogan Bakmeister tomonidan tuzilgan. Ular orasida eng mashhuri Qur'onning tafsiri hisoblanadi. Shuningdek, biz bu yerda juda go'zal husnixat ila bitilgan oyatlar va duolarni ham ko'rishimiz mumkin deb eslaydi u. Albatta, bunday so'zlarni faqat sharqi mehr qo'ygan inson yoza oladi. Muzeydagi nodir eksponatlardan yana biri Qur'oni Karimning 8-asrning 1-choragiga tegishli ilk nusxalardan birining faksimilesi sanaladi. Musulmon olamida bu qo'lyozma Hazrati Usmonning muborak qonlari sachragan qutlug' durdoni sifatida qadrlanadi. Uning asl nusxasi O'zbekistonda Hazrati Imom majmuasida saqlanmoqda. Bu yirik qo'lyozma 323 varaqdan iborat. Har bir sahifada 12 qator matn bitilgan. Bu yerdagi har eksponat o'zining olis o'tmishiga, taqdiriga ega. Va albatta, bu Qur'oni Karim nusxasi ham o'zining boy qismatiga ega. Usmon Qur'onining O'zbekistonga kelib qolishi bilan bog'liq bir qancha taxminlar mavjud. Ayrimlar uni 10-asrda o'zbek olimi Abu Bakr Qaffol ash-Shoshiy Bag'doddan olib kelgan deb hisoblashadi. Makkadan haj ziyoratidan qaytayotgan alloma Konstantinopol hukmdori huzurida to'xtab, uni og'ir darddan xalos etadi. Bunga hadiya sifatida Usmon Qur'oni beriladi. Taniqli Venger sharqshunosi O'rta Osiyoda darvesh qiyofasida safar qilgan Armeniy Vamberining yozishicha 1863-yillardayoq Samarqandda Amir Temur maqbarasi oldida katta lavh ustida kiyik terisiga yozilgan muhtasham Qur'oni Karim turgan. Men juda ko'p ishonchli odamlardan eshitdim. Bu o'sha 2-chi adolatli xalifa davrida ko'chirilgan noyob nusxa bo'lib, uni Amir Temur Usmoniylar hukmdori Bayazidning Bursadagi saroyidan Samarqandga olib kelgan. Keyinchalik Usmon Qur'oni 15-chi asrda yashagan tasavvuf tariqati peshvolaridan bo'lgan Hoji Ahror Valiy masjidida saqlangan. 19-chi asrning 70-yillarida Usmon Qur'oni general fon Kaufmanning ko'rsatmasiga ko'ra Samarqanddagi Hoji Ahror masjididan dastavval Toshkentga olib kelingan. Keyinchalik noyob ilmiy qo'lyozma qo'ldan chiqib ketmasin degan qayd bilan Sankt-Peterburgga imperator kutubxonasiga keltirilgan. 1905-yilda rossiyalik sharqshunos Uspenskiy va Pisirov tomonidan ushbu Qur'oni Karimning asliyatidan qolishmaydigan qo'lyozma nusxasi yaratiladi. Bu yerda Sankt-Peterburgda mana shu faksimile nusxadan 50 ta dona chiqarilgan. Ularning ayrimlari Rossiyada qolgan, boshqalari dunyoning turli burchaklariga tarqalib ketgan. Xuddi ushbu nusxalardan ayrimlari Istanbulda, Yaqin Sharqda, O'rta Osiyoda, hatto Amerika Qo'shma Shtatlarining Kolumbiya universiteti kutubxonasida ham bor. Bu muzeyda Usmon Qur'onning 4 ta faksimile nusxasi saqlanmoqda. 19-chi asr oxirlarida kitob Sankt-Peterburgning nomusulmon muhitiga qoladi. Yaratganga shukurki, 1924-yilda uni avval Ufaga qaytarishadi. Keyin uni Toshkentga, aytish mumkinki, qonuniy yurtiga olib ketishadi. Muzey arxivida musulmonlar uchun g'oyat muhim bo'lgan ana shu lahzalar muhrlangan fotosurat bor.
Muzey toplamida O'zbekiston bilan bog'liq 320 dan ortiq tarixiy fotosuratlar mavjud. Ular 19-asrning 2-chi yarmidan boshlab 20-asrning 80-yillarigacha bo'lgan davrni qamrab oladi. Ularning ayrimlari Samuel Dudin va Markaziy Osiyo tarixining buyuk bilimdonlari bo'lgan Mikhail Masson va Vasiliy Vyatkin tomonidan suratga olingan. Bebaho tarixiy yodgorliklarning fotosuratlari bilan birga 20-asrning boshlarida namoz o'qiyotgan musulmon jamoati vakillarini ham ko'rishimiz mumkin. To'plamda 60-70-yillarga oid O'rta Osiyo va Qozog'iston diniy idorasi rahbarlari, xususan xalqimiz ardog'iga sazovor bo'lgan muftiy Ziyovuddinxon Eshon Boboxonovning noyob tarixiy fotosuratlari ham saqlanmoqda. Ushbu muzeyda diniy an'analar bilan bog'liq bo'lgan O'zbekiston tarixining turli davrlarida ishlangan osori-atiqalar, hunarmandchilik buyumlari, kulolchilik namunalarini topish mumkin. Biz sizni tarixiy durdonalardan sanalmish Usmon Qur'oni nusxalari, arxeologik topilmalar va bebaho arxiv fotosuratlari bilan tanishtirdik. O'zbekiston xalq amaliy san'ati namunalari ham alohida diqqatga sazovor. Bu buyumlar nafaqat diniy tushunchalar, balki xalq turmush tarzi bilan ham bevosita aloqador. Tasavvufga aloqador buyumlar ham diqqatingizni tortadi. Bu O'rta Osiyo darvishlarining doimiy libosi. Garchi ular tarki dunyochilik bilan shug'ullangan bo'lsalar-da, liboslari xalqona bezaklar, kashtalardan xoli bo'lmagan. Duxobidan ishlangan mana bu quloqlar ipak iplar bilan tikilgan. Darvishlarning doimiy anjomlaridan biri ularning ehson yig'adigan idishlari edi. Ularni kashkul yoki kadular deb nomlashgan. Ular maxsus qovoqlar sirtidan yoki kokos yong'og'i kosasidan, gohida metaldan tayyorlangan. Metal kashkullar turli o'yma va qadama naqshlar, bitiklar bilan bezatilgan. Sharqda tumorlar, g'iloflar, taqinchoqlar ham keng tarqalgan. Ularga Qur'on suralari yoki xayrli duolar yozilgan. Turli bezaklar, toshlar bilan bezatilgan bu buyumlar xuddi zargarlik namunalarini eslatgan. Diniy tushunchalar va qarashlar aksini O'zbekiston hududidan keltirilgan boshqa bir qator tarixiy buyumlar misolida ham ko'rish mumkin. Din tarixiy muzeyi rahbarlari shuni e'tiborga olgan holda rang-barang kolleksiya yaratishga urinishgan. Kashtalarning sehri afsuni ularning naqshlarida aks etadi. Ular xalqning qadimdan ongu shuuriga singib ketgan qarashlarni o'zida ifodalaydi. Buxoro maktabiga oid gulli motivlar, Samarqandga tegishli osmoniy belgilar, bularning barchasi yomon ko'zlardan panoh tilash va ezgu niyatlarni o'zida mujassam etgan. Bu jamlanmalarning shakllanishi 1930-yillardan boshlangan. Ular asosan 19-asr oxiri va 20-asr boshlariga tegishli kashtalardan tashkil topgan. Bevosita islom bilan bog'liq bo'lgan yagona kashta bu joy namozlardir. Bu o'z navbatida ibodat qilayotgan musulmonning tashqi olamdan ajratib turadigan mo'jaz makon sanalgan. Ularda arkalar, mehrob yoki mo'minning ibodati kirib borishi lozim bo'lgan ilohiy darvozalar ramzi hisoblanadi. Ushbu buyumlarni o'rganish umuman din fenomenining insoniyat madaniyatdagi o'rnini tadqiq etish muzey xodimlarining asosiy vazifalari sanaladi. Muzeyda musulmon muhitida yaratilgan, ammo dunyoviy maqsadlarda ishlatilgan eksponatlar ham joy olgan. Ulardan biri Buxoro amirining ustaxonasida tikilgan zardo'zi chopondir. U 19-asr oxiri, 20-asr boshlariga mansub. Muzey hujjatlarida u Buxoro amirining choponi deb qayd qilingan. Muzeyda
Мистан ясалган халк амали санъати намуналари орасида қумғонлар, офтобалар, дастшӯйлар сингари юниш асбоблари бор. Унинг бетакрор нақшлари ва битиклари ҳам бу дурдоналар Ўрта Осиёга тегишли эканини кўриш мумкин. Мисгарлар ўймакорлик, қадама нақшлар, қимматбаҳо тошлар билан сайқаллаш ишларига ўта моҳир бўлишган. Davlat din tarixi muzeyi xodimlari tomonidan O'zbekiston hududidan olib kelingan nodir eksponatlar juda ko'p. Mana ulardan biri 19-asrda yaratilgan juda kichik ko'rinishdagi Qurg'onning nusxasi. U metal g'ilofga joylangan. Mana bu kitob ham 19-asrda ikki tilda, arab va eski o'zbek tilida, ilmiy tilda aytganda Chig'atoy tilida bitilgan bo'lib, u ilma tashhir, ya'ni afsungarlik haqida tasavvur uyg'otadi. Ikki tilda, ikki xil matn turli davrlarda yozilgan va yagona teri jild ichiga joylangan. Ushbu duolar kitobi 1940-yillarda muzeyga olib kelingan. Mana bu yahudiy hujjatlar ham o'ta bebaho ahamiyatga ega. Muzey to'plamiga ular 1930-yillarda Samarqandlik bir kishi tufayli tushib qolgan. Ular oromiy tilidagi nikoh hujjatlari bo'lib, kutuba deb nomlangan. Ulardan biri 1692-yilda xalif o'g'li Dat va beva ayol Avram qizi Gulmo o'rtasida tuzilgan. Ikkinchi shartnoma esa 2 asr keyinroq bitilgan. U Samarqand mahalliy yahudiylar jamoasi Ravvini tomonidan 1919-yilda imzolangan. Mana bu 6 qirrali yulduzga e'tibor bering. Uni Magen Davidi, ya'ni Dovud qalqoni deb atashadi. Bu belgi yahudiy madaniyatining umumiy timsoli bo'lib, bu o'rinda 2 yoshni yomon ko'zlardan asrash uchun qo'llangan. Yurtimizda yashab ijod qilgan rus rassomlari o'z davrida O'zbekiston madaniyatini o'rganishga juda katta e'tibor bilan qaraganlar. Bu odamlar Toshkentda, Samarqandda yashagan. Ular orasida Sidorenko, Buresingari rassomlarni aytib o'tish mumkin. Ular qalbimdan joy olgan. Bu islomga oid kolleksiyamizning bebaho namunalaridir. O'zlarining rang tasvir va qalamda ishlangan suratlarida ular o'z davridagi Osiyo koloritining, qadimiy inshootlarning o'sha paytdagi holatini, xalqimiz turmush tarzini bizning zamonimizgacha yetkazib berishda katta hissa qo'shishgan. Hali 1915-yilda Toshkentda Richard Carlos Zomerning ilk ko'rgazmasi ochilgan. Arxitektura manzaralari va rang tasvir ustasi o'z kompozitsiyasida detallarni diqqat bilan o'rgangan va qayta ishlagan. Muzey kolleksiyasidan Samarqandlik rassom Lev Buroyning va rang tasvir ustasi Vyacheslav Sidorenkoning polotnosi ham o'rin olgan. Shuningdek, turli davrlarda O'rta Osiyoga sayohat qilgan Sankt-Peterburg rassom arxitektorlarining chizmalari ham saqlanadi. Davlat din tarixi muzeyi turli din va e'tiqodlar haqida hikoya qiluvchi eksponatlar saqlanayotgan va o'rganilayotgan mutlaqo betaraf dunyoviy ma'rifat maskanidir. Biz Sankt-Peterburg musulmon jamiyati bilan yaqin hamkorlik qilamiz. Ular bilan turli ma'rifiy loyihalar, dasturlar tashkil etib turamiz. Bizning muzeyimizga mutlaqo dinga aloqasi bo'lmagan odamlar ham kelib turishadi. Ular muzeyimizga bemalol kelib turishadi. Biz odam ajratmaymiz. Bizning maqsadimiz faqat insonlarga ilm va ma'rifat yetkazish xolos. Biz hech kimni u yoki bu aqida biror bir dinga targ'ib etmaymiz. Bu O'zbekiston madaniy merosi dunyo muzeylarida loyihasi edi. E'tiboringiz uchun tashakkur.